Mana bugun ham shu savollar ko'payib ketganiga savollarga javoblar bilan ko'rsatuvimizni davom ettirmoqchiman. Bu yerda juda ko'p savollar kelgan. Bu savollarni o'sha bir chekkadan javobini boshlaymiz. Men endi eng birinchi mana bu okaxonni yozganlari bor ekan. Bular qandli kasal bilan ko'p yildan beri o'sha kasalman deydilar. Shu mani saqrim deydilar. Hozir yaxshi, ya'ni ko'p diyeta qilmasam ham, lekin 6dan oshmaydi, 7dan oshmaydi, qarab yuraman. Shu endi iftorlar bor, mana bugun iftorimiz bor. Iftorni endi bu narsa yeb qo'yibman. Lekin to'g'risini aytsam, Ramazon boshlagandan beri hali bir marta ham aloqa bo'lgani yo'q. Xohishim yo'q bo'lib qoldi. Bu nimaga? Ro'za tutganimgami yo'q? Menda deydi, o'sha ovqatlarni yetishmovchiligi bormi deb. Birinchidan o'sha qandli diabet kasalligida o'sha birinchi ko'rsatuvimizda Ramazon oyida boshlaganda aytgan edik. Doktoringiz bilan avvalambor maslahatlashib oling. Diabet kasalligida tez ovqat yeyish kerak, chunki qandni ko'tarilishidan ham tushib ketishi juda xavfli bo'lgani uchun gipoglikemiya holati bo'lib qolishi mumkin deb aytilganmiz. Sizga agarda o'sha qandni miqdori tushib ketish ko'proq hozir muammo bo'lishi mumkin. Gipoglikemiya deb aytamiz. Shundan ehtiyot bo'lish kerak. Keyin diabet odam butun kun davomida suv ichib yurish kerak. Uni ichadigan dorilari bor. Uni inyeksiyalari bor. Yana bilmadim qanaqa ro'za tutasiz. Keyingisi jinsiy aloqa bo'lmayotgan bo'lsa, birinchidan o'sha diabet bo'lgan odamlarda nima bo'ladi desa, o'sha qon tomir bor. Shu qon tomiri ichida yassi muskullar bilan birga eng glavnisi ich tomonida uni himoyalovchi pardasi bo'ladi. Endoteliya deb aytamiz. Mana shu endoteliya nimasi pardasi oksid azot ishlab chiqarib berib, yassi muskullarni yumshatadi deb qo'ydirib yuboradi, relaks qildirib, olatga qonni kelishini o'sha обеспечить qilib beradi doim. Shuni hisobiga bizda ereksiya bo'ladi. Agarda shu endotelial disfunksiya bo'ladigan bo'lsa, ya'ni qon tomir, o'sha arterial qon tomirlarning ichida o'sha himoyalovchi parda jarohat olgan bo'lsa, shu oksid azot ishlab chiqarish kamayib ketadi. Demak, muskullarni qisqarishi ham yoki qo'yib yuborishi ham buziladi. Buni biz vazokonstriksiya deb aytamiz, ya'ni vazospazm, ya'ni qon tomirlarni torayishi, qon bosimi oshishi yoki vazodilatatsiya deymiz. O'sha qon tomirlarni kengayishini hisobiga qon bosimi tushishi, organizmda bu narsalar o'sha holatiga qarab turib, kasalligiga qarab turib, ba'zi bir o'sha bizani holatimizga qarab turib, vazokonstriksiya bilan organizm o'zini balansini olib boradi. Lekin o'sha endoteliyalarni kasal bo'lganligi yoki o'sha moddalarning yetishmovchiligi, xususan oksid azot yetishmovchiligi o'sha vazokonstriksiya protsessini buzadi. Ya'ni qon tomirlari qisilib qoladi. Mana shundan qon bosim kasalligi va shunga o'xshagan muammolar kelib chiqaveradi. U qisilib qolganning hisobiga o'sha kavernoz tanachalarini ichiga ham qon kirmaydi. Qon kirmagandan keyin normal ereksiya holati bo'lmaydi. Shuning uchun sizda endokrinolog ko'rayotgan bo'lsa, yana o'sha seksopatolog ham ko'rish kerak. O'zi aslida bunaqa narsa bo'ladigan bo'lsa, endokrinologga davosi bilan birga biz ham o'zimizning davolarimizni yozib beramiz. Ko'pincha o'sha donator oksid azoti deb aytamiz. O'sha narsalarni berishingiz kerak. Faqat berganda biz kardiolog bilan birga, terapevt yoki o'sha endokrinolog bilan birga konsilyum qilamiz doim. Konsilyum qilganda bizani berayotgan dorilarimiz, masalan, o'sha oksid azotni o'sha ko'paytirib beradigan dorining bittasi, masalan, o'sha L-arginin degan dorimiz bor. L-arginin nima qilib beradi? O'sha vazokonstriksiya qilganda muskulni bo'shashga yordam beradi. Muskulni qattiq bo'shashda qon bosimi vaqti tushib ketishiga olib kelishi mumkin. Siz ba'zi bir qanaqadir o'sha spazmni tushiradigan qon bosimidan qarshi dori ichayotgan bo'lsangiz yoki shunaqa dorilar ichayotgan bo'lsa, ular birlashib bir-birini ta'sirini potensiировать qiladi deb aytamiz. O'sha sinergiya hosil bo'ldirib, umuman odam obmork holatiga yoki bosimlarni yo'qotib qolish holatiga, shunaqa narsaga tushib qolishi mumkin. Shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun xabaringlar bor, даже Viagra chiqqan paytda ko'p aytardik.
o'sha nitro gruppali dorilar bilan birga qabul qilmanglar, Viagra ichsanglar, agar kimdir yurak kasal bo'ladigan bo'lsa, o'sha yurak kasalidan nitro preparatlarni ichib yurgan bo'lsa, birlashib kelib ta'sir qildirib, qon bosimini tushirib olib, odamni o'sha hayotini xavf ostiga qo'yib qo'yadigan holatga tushirib qo'yish kerak bo'lishi mumkin deb. Mana shu narsani men mexanizmini tushuntirib beraman, nimaga bo'lishi mumkinligini, ereksiya ham nimaga hosil bo'lmasligini, nimaga endi qarang, shu ereksiya hosil bo'lmagandan keyin har kuni chunki ereksiya bo'lishi kerak, bo'lmasa ereksiya bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha holatda ichida partial давление deymiz, ya'ni kislorodga to'yinish degan narsa bo'ladi. Shu 35 dan yuqori bo'lishi kerak millimetr tundus talba. Agar 35 dan pastga tushadigan bo'lsa, u joyda kislorod yetishmaganning hisobiga o'sha fibroz hosil bo'ladi, ya'ni boshqacha aytsak hujayralarning o'limi bo'ladi. Ya'ni hujayralar o'lib, fibroz hosil bo'ladi, keyin blyashkalar hosil bo'ladi o'tlarda. Undan keyin o'sha blyashkalar o'sha qanaqadir hajmni egallab olgandan keyin, qon kelgandan keyin o'shani o'rnini egallab olmagan hisobiga holatda qiyshayishi, qiyshuv turishi, bo'sh turishi, qanaqadir qismini bo'sh turishi yoki qanaqadir qismiga qon borib, qanaqadir bormaganligi hisobiga deformatsiya holatlari hosil bo'lishi mumkin. Bu savol ichida yana boshqa savollar bor edi. Men ularga ham shu savol ichida javob berib ketmoqchiman. Diabet bo'lganim uchun menda deydi xohisham yo'q, shu qish o'tiradi degan narsalar bor yoki uchim muzlab qoladi degan narsalar bor. Bular hammasi shu bilan birga bog'liq. O'sha nima degan holatga borish, qonni borish yomonlashgani uchun, bu yerda sezuvchi nervlar ham sizda o'sha yaxshi o'zini sezmagani uchun hech qanaqa xohisham yo'q, boshqa ham yo'q. Ular keyin nevropatiya deymiz, angiopatiya deymiz, bu sistemni bo'lib davom etadi. Endi ko'zingiz oldiga keldim, trubani ichidan suv yuribdi. Masalan, ko'p yillar yursa ham hech qanday problema. Endi shuning ichiga hali vareniyni nimani yuvoradigan bo'lsak, qiyom yuvoradigan bo'lsak nima bo'ladi? Albatta, uni davoli bilan birga reaksiya qisiladi. O'sha xuddi zangliganga o'xshagan narsa hosil bo'lib, asta trubalar chirib teshilgandan keyin xuddi shunaqa qon tomirda ham ichida qand kasali bo'lgan odamlarda o'sha proteks, o'sha himoya sloyi ketgandan keyin bu yerda o'sha muskullar qani himoyalanmaydigan joy qolmaydi. O'sha yerda tegi kiradi, birinchidan yog'lar, o'tda blyashkalar hosil bo'lib, ateroskleroz bo'lib, qon tomir yopila boshlaydi. Keyin muskullar o'z holicha bo'shasha olmagandan keyin unda yassi o'sha muskullari raslabitsa qila olmagandan keyin qon bosim paydo bo'ladi uni ustiga, blyashkani ustiga. Davoli qon tomiri torayib yupqalashib ketgani hisobiga bir pasda teshiladi. Ana o'sha insult yoki infarkt deb shu narsalarni aytsak ham bo'ladi. Shuning uchun bu holatda, diabet bo'lgan holatda birinchi sahna diabetda o'sha to'g'ri korreksiya qilish kerak. Mana 7 da yuribman, meniki katta emas deyapsiz. Bilib qo'ying, 5.3 dan yuqori bo'lgani, o'sha 5.5 dan yuqori bo'lgani o'sha organizmga doim yomon ta'sir qiladi. O'sha organizmni buzilishiga olib keladi. Butun qon tomirlarni, o'sha butun organlarning ichida, o'sha odamning o'zida bora poliorganiya недостаточность deymiz. Butun organizmdagi organlarning yetishmovchiligiga olib keladi bu narsa. Shuning uchun 5.3 dan oshish kerak emas. Har doim shunga harakat qilishimiz kerak. Jismoniy harakat bilan, parhez bilan eng birinchi davolash kerak. Eng yomoni shu, ichimizga shayton kirib olgan. Nafs shaytondan deydi. Nafs shaytondan. O'sha akneni gapini ko'p gapiraman. Qandlik, diabet kasallik bu kasallik emas, bu obraz жизни. Quality, o'sha odamning sifati yaxshi hayot bo'lishni xohlagan odam o'zini nafsini tiyib, yaxshi masalan ovqat yeysa, parhezni to'g'ri tutsa, sport bilan shug'ullanadigan bo'lsa, o'sha endokrinolog bergan dorilarni ko'pincha o'sha qabul qilish hisobiga o'zini ko'p yillarga kasallikdan saqlab qolish mumkin. Ayniqsa kasallik boshlanish paytida biz ko'pincha shunga bee'tibor beramiz. O't betim og'rimayapti, hech narsa qilmayapti, diabet ekan, suv ichdim yoki haligi metformin dorini beradi, shu bilan ichib yuraveradi, saqri kontrol qilmaydi, 7 ekan hech nima qilmaydi. O'sha birga o'sha ko'tarilgani ham yoki 2 ga ko'tarilgani ham organizmda bora 1-2 yil ichida o'sha sizni qon tomirlaringizni ichidagi butun protektlarni yo'q qildirib yuboradi, katta muammolarga olib keladi. Endi hozirgi fibrozlar bo'lgandan keyin, blyashkalar bo'lgandan keyin, butun organizmda neuropatiya bo'lgandan keyin, angiopatiya bo'lgandan keyin biz harakat qila boshlaymiz shu narsani tiklashga. O'sha himoyamiz yo'q, hech nimamiz yo'q, hammamiz ochiq. O'sha hammamiz повреждение qilib bo'lgan. Endi aqlimiz kirdi. Shuni vaqtliroq kasallik boshlaganda qilsak bo'lmasmidi?
lekin hech narsani kechi yo'q. Kech bo'lsa ham baribir shu narsaga e'tibor berish kerak. Yana o'sha yurishda gap katta, yurak qon tomirlarini o'sha davolashga e'tiborni kuchaytirishda katta gap. O'sha qolgan endoteliyalarni ham o'sha ozgina yordam berib turish, endotelial disfunksiya deymiz, uni o'sha davolash kerak bo'ladi. Qandni o'sha miqdorini to'g'ri kontrol qilish, ayniqsa endi mana hozir ro'zada bo'ladigan bo'lsa, bu juda xavfli narsa, gipoglikemiya bo'lib qolmasligi kerak. Shu holatga tushib qolmaslik kerak. O'zingizni undan keyin o'sha yana beradigan maslahatimiz, elektr disfunksiya bo'ladigan bo'lsa, agarda holatni o'zini ultratovush qildiring. O'sha ultratovush qilganingizda yaxshi doktor bo'ladigan bo'lsa, o'sha ko'rib beradiki, ichida blyashkalar bormi, fibrozlar bormi. Agar shunaqa fibroz blyashkalar bo'ladigan bo'lsa, uni maxsus programmamiz bor davolaydigan. Kesak shu narsani qildirib beramiz. Qon tomirlarini ham o'sha protektlarini tushuntirib beramiz. Shu bilan davolash mumkin bo'ladi. Yoki o'sha blyashka hosil bo'lsa, hozir o'sha bizada o'sha to'lqin bilan davolash degan narsa bor. O'sha udarno-volновой terapiya deymiz. Uni fokusirованный o'sha udarno-volновой terapiya bo'ladiki, ultratovush bilan bu yoqdan qo'yib turib, o'sha blyashkani topib olinadi, qo'yib ultratovush bilan uriladigan bo'lsa, shu blyashkani yo'qotish mumkin bo'ladi. Hozir tibbiyotda juda katta yangi texnologiyalar paydo bo'lgan. Bu narsalarni davolashda juda ko'p yaxshi natijalarga erishganmiz. Ilmimiz bir kun bitta joyda tiqilib qolmagan. O'sha diabetda ham har qanaqa stadiyasida bo'lsa ham, o'sha kech bo'lsa ham, kelgan bo'lsa ham shunga yordam berish mumkin. Endi sizga konkret masala beradigan bo'lsam, o'sha siz ham o'sha holatni ultrazvukda tekshirtirib ko'ring. O'sha blyashka bormi, fibroz bormi ko'ring. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, uni maxsus o'sha mutaxassislarimiz bor, o'zimiz blyashkani yo'qotib bera olamiz. Undan keyin sizga o'sha clamping juda yaxshi yordam bo'ladi. Hozir bu o'rtada yana aytib o'tadigan narsam, ko'proq o'sha piyoda yurmoqlik, sport bilan shug'ullanmoqlik va parhezni o'ta qat'iy o'sha rioya qilish sizni o'sha saqrli diabetdagi elektr disfunksiyangizni yoki o'sha kopulativ o'sha buzilishlarni davolashga juda asqotadi.